O'ng ishlashiga, effekt berishiga, barchasiga Mustang zavodi tomonidan kafolatga ega. Mana shu ko'rib turgan котельный lar 1300 dollar, ya'ni 15 600 000 so'mdan boshlanadi. Endi 100 metr kvadrat atrofida 6000 metr kvadratgacha qo'l foydalansa bo'ladigan Mustang avtomat aqlli котёл lar sotuvda mavjud. Котёл lar bemalol xonadonlarga, maktab, bog'cha, klinika, issiqxona, xohlagan joyingizga qo'yib foydalansangiz bo'ladi. Mustang zavodda ishlab chiqariladigan avtomat aqlli котёл imiz. Котёл imiz bunker, ya'ni avtomat котёл hisoblanadi. Bunkerga ko'mirchi o'rtacha 1 santimetr atrofidan 5 santimetr atrofigacha заправка qilsangiz bo'ladi. Bir заправка si 2-3 kun atrofidan 5 kun atrofigacha yonishi mumkin. Bunkerga o'rtacha 130-140 kilo atrofida ko'mir заправка qilsa bo'ladi. Котёл imizni hozirgi kunda Mustang zavodida o'rtacha 100 metr kvadrat atrofidan 250 metr kvadrat atrofigacha qo'ysa foydalansa bo'ladigan 25 kilovatdan 600 kilovatgacha sotuvda mavjud. Ko'rib turgan котёл imiz 25 kilovatli, ya'ni 100 metr kvadrat atrofida 200 metr kvadrat atrofigacha qo'yib foydalansa bo'ladi. Котёл imizni Mustang zavodida ishlab chiqariladi. Котёл larimiz zavod tomonidan kafolatga ega. Котёл lari barcha detallari, materiallari Rossiya davlatidan olib kelinadi. Judayam sifatlariga, ishlashlariga juda qattiq qattiq e'tibor bilan chiqariladi. Ya'ni котёл ni xarid qilganingizdan keyin uzoq yil xizmat qilishiga sabab bo'ladi va котёл ingizni o'ng ishlashiga, effekt berishiga, barchasiga Mustang zavodi tomonidan kafolatga ega. Mana shu ko'rib turgan котёл lar 1300 dollar, ya'ni 15 600 000 so'mdan boshlanadi. Atrofga olib kelib sotasizlar. Ko'ryapsizlar, garnituralarni ham judayam mustahkam, diskadan mustahkam qilib ishlab chiqarilgan. Bu yerdan mana bir tozalab turishga ход qoldirilgan, bu yerdan ход qoldirilgan. Bu горелка si birlik, judayam baquvvatli ishlab chiqarilgan, ya'ni uzoq yil xizmat qilishiga sabab bo'ladi. Endi bu zavodda ishlab chiqarilayotgan котёл imizda Mustang Pro versiyasi. Bunda shleng bitta bo'ladi. Ko'ryapsizlar, mana группа безопасности, пожарный безопасности, ya'ni безопасность uchun bu yerga mana ход qoldirilgan. Система охлаждения degan alohida yana shunaqa nimasi bo'ladi. Bemalol bu yerga установка qilsangiz bo'ladi. Bu qo'shimcha пожарный безопасность, ya'ni mabodo olov shleng tarafga yuradigan taqdirda, bunga ulab qo'yiladigan bo'lsa, sistema tomonidan suv quyib o'chirib qo'yish, ya'ni xavfsizlikni oldi, xavfsiz bo'lish uchun qilingan joyi. Bu yerda mabodo bu yerda tozalash kerak bo'lsa, bemalol buni ochib, bu yerda shlekka tagini tozalab turish imkoniyati mavjud. Judayam qulay ishlab chiqarilgan Mustang Pro versiyasi. Endi Mustang Pro Max versiyasi nima farqi bor desangiz, eng asosiy farqi bunkerda o'rtacha bunga 250 kilo atrofida ko'mir sig'adi. Bunker, ya'ni sig'im, litr sig'im ko'proq. Keyin Pro Max versiyamizda shlek ikkitalik bo'ladi. Birinchi shlek ko'mirni mayda pastga tashlab beradi. Ikkinchi shlek ko'mirni горелка ga solib qo'yib beradi. Горелка solib qo'yib beradi. Bu ham qulay qilib ishlab chiqarilgan. Котёл imizni ko'rsanglar bo'ladi. Тепло, issiqni saqlash yo'lida juda ham katta e'tibor berilgan. Bu yerda kitob shaklida issiqlik aylanib, aylanib, aylanib chiqadi. Keyin mana turibdi, bu yer ham теплообменник. Judayam КПД siga qattiq e'tibor berilgan. Ya'ni siz yoqayotgan yoqilg'ingiz, ya'ni ko'miringizni asosiy issiqligini sizga foydali qilib uyingizga olib kelishga sabab bo'ladi. Котёл larimizni bemalol топливный пол, radiator, xohlagan joyingizga qo'yib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Котёл larimiz полностью утепление qilingan, ya'ni issiqlikni saqlab qolish xususiyatiga ham juda ham katta e'tibor berilgan. Ko'ryapsizlar, котёл lar juda ham sifatiga qattiq e'tibor berilgan. Har bir detaliga juda ham e'tibor bilan ishlab chiqarilgan. Котёл imiz, yana qaytarib o'taman. Котёл larimiz Mustang zavod tomonidan kafolatga ega, uzoq yil xizmat qilishi, ishlashi, качество si juda ham qattiq e'tibor bilan ishlab chiqarilgan. Narxlarni ham e'tibor berib o'tasizlar, juda ham qulay narxlarda, ya'ni xalq uchun hamyonbop narxlarda, xudo xohlasa, ishlab chiqarib. Yetkazib berishmoqda. Bizda shu zavod narxida shu yerga, do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, hozirgi kunda mana qaytarib o'taman. 50-100 metr kvadrat atrofida 6000 metr kvadratgacha qurib foydalansa bo'ladigan Mustang avtomat akılli kotellar sotuvda mavjud. Kotellar bemalol xonadonlarga, maktab, bog'cha, klinika, issiqxona, xohlagan joyingizga qo'yib foydalansangiz bo'ladi. Albatta, kafolatga ega, ishonchli kotellar, barcha kotellar sotuvda mavjud. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. Xohlagan savolingizni bemalol telefon qilib, to'liq javob olsangiz bo'ladi.